assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar bugun ham siz bilan qiziqarli va foydali ma'lumotlarni bo'lishishda davom etamiz demak barchasi ta'lim haqida loyihasi davom etadi <laughs> loyihaning o'tgan sonlarida universitetlarning xalqaro reytinglari haqida gaplashgan edik bugun osiyoda eng yirik ta'lim tizimiga ega bo'lgan xitoy davlati va u mamlakatdagi universitetlar haqida ma'lumotlar tayyorladik xitoyda ikki yarim mingdan ortiq universitetlar mavjud bo'lib ulardan besh yuzga yaqini chet ellik talabalarni qabul qiladi xitoy universitetlari ilmiy nashrlar soni va ularga yozilgan iqtiboslar bo'yicha yetakchi bo'lib kelgan aqshni ortda qoldirgan va ayni vaqtda akademik jihatdan dunyoda birinchi o'rinni egallab turibdi xitoydagi universitetlarning yana bir muhim jihati o'qish uchun to'lov qiymati amerika va yevropadagiga nisbatan ikki uch barabar arzonroqdir xitoyda bakalavriat yoki undan keyingi oliy ta'lim bosqichlarida o'qishning bir necha afzalliklari mavjud xitoyda o'qish davomida agar siz xitoy tilini bilmasangiz universitetda bu tilni qo'shimcha til tayyorlov kurslarida o'rganishingiz mumkin keyinchalik xitoyda ishlamoqchi bo'lsangiz xitoy tilini bilishingiz sizga ko'plab imkoniyat eshiklarini ochadi siz istalgan ilmiy sohada faoliyat olib borishingiz mumkin buning uchun zamonaviy laboratoriyalar yaratilgan va xitoydagi ilmiy laboratoriyalar dunyoda yagona hisoblanadi xitoyda universitetlar kampusi o'zining qulayligi va go'zal ko'rinishi bilan ajralib turadi masalan pekin universitetining binosi imperator bog'i hududida joylashgan dunyodagi eng go'zal ko'llardan biri shixu yaqinida xitoy badiiy akademiyasi binosi mavjud yana bir muhim jihat o'quv kampuslari shunday jihozlanganki talabalar bu yerda bir necha hafta davomida yashashlari mumkin o'z navbatida xitoy ta'lim tizimida kamchiliklar ham mavjud xitoydagi universitetlar mustaqil ravishda faoliyat olib bormaydi barcha universitetlar davlat tomonidan markazlashtirilgan holda nazorat qilinadi o'quv dasturlari ham davlat tomonidan belgilab beriladi universitet ma'muriyatiga nomzodlar davlat tomonidan partiya a'zolari orasida ko'rsatiladi bu tartib xususiy universitetlar uchun ham tegishli mamlakatdagi korrupsiya oliy o'quv yurtlarida kirishda ham o'z ta'sir doirasiga ega ammo xorijiy talabalar uchun korrupsiya orqali universitetga kirish mutlaqo imkonsiz universitetlarda talabalar uchun qattiq intizom o'rnatilgan shu sabab bir necha bora darslarga uzrsiz kelmaslik talabani universitetdan chetlatish bilan yakunlanadi ko'pgina rivojlangan mamlakatlarda bo'lgani kabi xitoyda ham xususiy universitetlar mavjud xitoyda yigirmanchi asr boshlaridan boshlab xususiy universitetlar soni keskin o'sishni boshladi lekin asrning ikkinchi yarmida xitoyda o'rnatilgan kommunizm sabab barcha universitetlar milliylashtirildi to'qsoninchi yillarning oxirida o'tkazilgan ta'lim islohoti sabab so'nggi yigirma besh yil ichida xususiy universitetlar soni yetti yuzdan oshdi ammo ularning nufuzi milliy universitetlarnikidan baland emas agar siz xitoyda tahsil olmoqchi bo'lsangiz eng yaxshi universitetlarning bir nechtasini siz uchun tavsiya qilamiz 2023 ming yilda qs reytingiga ko'ra 12 o'rinni egallagan pekin universiteti u xalq tilida bida dashie deb nomlanadi har yili 2000 ga yaqin xalqaro talabalar pekin universitetiga qabul qilinadi pekin universiteti ijtimoiy soha va san'atda kuchli mutaxassislarni tayyorlagani bilan ajralib turadi pekin universitetining mashhur bitiruvchilari safiga xitoyning eng mashhur chet ellik fuqarosi sifatida tanilgan dashad ya'ni asl ismi mark rosval bo'lgan kanadalik komik kiradi shuningdek amerikaning yetmish beshinchi moliya vaziri timoti gat ham shu universitetda tahsil olgan xitoyning eng boy insonlaridan biri baidu qidiruv tizimi asoschisi robin li ham pekin universitetida o'qigan xalqaro reytingda o'n to'rtinchi o'rinni egallagan sina universitetini ham eng yaxshi universitetlar qatoriga kiritishimiz mumkin bir ming to'qqiz yuz o'n birinchi yilda tashkil etilgan universitetda ikki ming ikkinchi va ikki ming o'n ikkinchi yillarda xitoy rahbari bo'lgan su sinta va ayni vaqtda davlat rahbari si i pin tahsil olgan fudan universiteti shanxayning eng mashhur va nufuzli universiteti hisoblanadi va qs reytingida o'ttiz to'rtinchi o'rinda turadi u 1905 ming to'qqiz yuz beshinchi yilda tashkil etilgan va bir yilda xususiy universitet bo'lgunga qadar fudan davlat maktabi sifatida tanilgan fudan universiteti har yili 45 besh mingdan ortiq mahalliy va taxminan bir ming yetti yuzdan ortiq xalqaro talabalarni qabul qiladi xorijiy talabalarni qabul qilish bo'yicha u pekin universitetidan keyingi ikkinchi o'rinda turadi xalqaro reytingda qirq ikkinchi o'rinda turuvchi jayda universiteti bir ming sakkiz yuz to'qson yettinchi yilda xanjuda tashkil etilgan uning kutubxonasida esa yetti milliondan ortiq kitob saqlanadi ushbu universitetda bir ming to'qqiz yuz yetmish sakkizinchi yilda fizika bo'yicha nobel mukofotiga ega bo'lgan chen shen u tahsil olgan xitoydagi oliy ta'lim tizimidagi sifat <muchas> intizom barqarorlik yetuk mutaxassislarni tayyorlash uchun asos bo'lib xizmat qiladi ammo oliy ta'limning asosi tirgagi bu albatta maktabdir xitoy maktablari haqida quyidagi qiziqarli faktlarni siz bilan bo'lishmoqchimiz xitoy maktablarida tozalik xodimlari faoliyat olib borishmaydi maktabning tozaligi uchun o'quvchilar javobgar sanaladi maktablardagi ushbu qoida bolalarni tartibli bo'lishi va ijtimoiy aloqalarni rivojlantirishga o'rgatadi xitoy maktablarida dars mashg'ulotlarining umumiy vaqti sakkiz soatni tashkil etadi ertalab bolalar maktab hovlisida sap tortishadi va tarbiya mashg'ulotlarini bajarishadi sinfxonaga kirgach esa ular o'zaro bir birlari -bir bilan gaplashishadi bu mashg'ulotlar bolalarga keyinchalik ki jamiyat a'zolarini o'rganishga yordam berishi ko'zda tutilgan tushlik vaqtida bolalar sinfxona ichida qisqa muddatda uxlashlari kerak buning uchun ular o'zlari bilan birga maktabga yostiq olib borishadi bu noqulay sharoit tufayli bolalar qo'nikkunchanlikka o'rgatiladi xitoylik o'quvchilar o'z ustozlarini doimo hurmat qilishadi bu ularning har bir harakatlarida aks etadi ustozlar ularning hayotida muhim o'rin egallaydi agar o'quvchilar yozma ravishda ustozlariga murojaat qilishsa aziz ustozim kabi jumlalarni doimiy ravishda ishlatishadi odatda biz o'rgangan maktablarda o'quvchilarni nazorat qilish uchun sinf rahbari tayinlanadi ammo xitoyda har bir soha uchun alohida rahbar mavjud sport rahbari tartib intizom uchun mas'ul rahbar tozalik rahbari xitoy maktablaridagi holatni kattalar jamiyatining kichik ko'rinishi deyish mumkin ta'lim haqida gap ketganda finlyandiya yaponiya tajribalari amerika ta'limi gapi atamalarga ko'p duch kelamiz o'ylaymizki xitoy ta'lim tizimining ko'pgina afzallik jihatlari haqida ham bilib oldingiz siz uchun bugungi bergan ma'lumotlarimiz foydali bo'ldi degan umiddamiz kelasi safar uchrashguncha xayr salomat bo'ling